sarib ket besh yuz dollar beraman chiqin debdida keyin qarasak reyting sekin kelinglar nima gapi nimaga o'zi nima gapligidan boshlaymiz imandir o'rganib yangi bo'lib kirib kelyapman mingta pоdpichik yig'dim youtubedan zo'r deb o'zi mikrofonlar kelganda birinchi suhbatmiz fristall yozganmiz test qilib ko'rganda soqqani ichida ko'milib hozir bilmayman bitta balki shu moshinali bo'lib olib м туда сда qia bo'lardida bizar har doim reklama qilganda auditoriyani o'ylardikda olti oy o'tdi ham reklama yo'q ey bizaga reklama kerak mana b ko'p gapiramiz mana sizlar talab qilasizlar rosa odamlar negativ ham yozib qo'yadida xuddi oshirib o'tkazib fikr yoqib qolsa yoki spor bo'lib qolsa o'sha fikr bilan o'tib ko'radida juda kuchli hayp qil yuborsa yuz minggacha ko'tarish bemalol mumkin bizani padpischiklar reklama olganimizga xursand bo'ldim u o'zi mehr berilgan ya. yeah, yeah, yania yeah, <tark> odam yo'q salom salom yutuberlar bizada kim mehmonligini postardan bilib o'ldinglar bugun nima gap lekin boshlashdan oldin kanalni поддержка qilish uchun lak like, подписка va izoh yozib qoldiringlar nima gap aynan qaysi soni sizlar uchun qiziq bo'lgan demak nima gap assalomu alaykum rajobboy o'a sardor og'a man mani otimni yoz mana bro mani otimni yozib qo'yinglar tagiga baribir ham ibir tanishmaysiz коре kelinglar nima gapi nimaga o'zi nima gapligidan boshlaymiz kim qo'ygan bu nomni oho kim qo'ygan bu nomni o'zi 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 ikkita anaqa bo'lgan adashmasammi ikkita bo'lgan sardor o'zi topgan ikkalovini ham katta ehtimol bilan bittasi yo bittasini san ham o'ylab nima edi o hormanglar uni ham san ayti короче anaqa qo'lyapti nomini nima qo'yamiz deb o'ylab o'tiribmizda keyin rajabboyev hayoliga anaqa kelyapti типа ormanglr deb qo'yish chunki постоянно hormanglar hormanglar hamma yoqda hormanglar boga bor edi tayyor shunaqa deb sa dedida man aytyapman da qilsak bo'lardiyu просто bu как бы o'zim aytib yurganligim uchun как будто manga biriktirilgan gapga o'xshayapti keyin hormanglar qanaqa yil ekani deb qanaqadir anaqa qildik nima gap qilsangchi degan anaqa kelib qoldi nima gap ham unaqa o'tirib o'ylangan narsa emas shunaqa то есть nima вот o'zim yaqinda instagramlarimni ko'rib chiqyapman то есть mana shu instagram qarab chiqsam ko'p joylarda storislarda ham postlarda ham nima gap deb именно xato bilan beз i mana shuni yozib даже o'tgan yili стихия desang sanga yubordim shekilli rasmini stихияga borganimda yuzimizga kraskalar surib har xil narsalar qilib o'sha o'shayerda ham mana bu yerda birinchi birinchi kuni как дела nimadir qilib yurdim ikkinchi kuni nima gap deb yozib yurganmiz u paytda nima gap padkas yo'q edi yo'q вообще yo'q edi keyin qanaqadir balki nima gap qilarmiz deb tez tez давай давай bo'lib ketdi и nima gapni ham anaqasi nima deydi to'g'ri keladida nima gap misol uchun ko'rishganda nima gap nima nima gap nima gap o'shanga o'zi o'shi nima gap degan so'zdan keyin suhbat boshlanib ketadida shunday ko'rishib bo'lgandan keyin sardorr sizni go bir balo yana bunaqa bir balolar ko'p umuman olganda qiziqarli kontentlar meni sevib taniydi odamlar menga kelyapti rajabboyog'aga savolda qayoqdan siz youtubega tushib qoldingiz va nimaga o'zi shu xohish paydo bo'ldi endi men o'n yetti yoshligimda qilgan paytlarni eslaymiz да а так o'zim han vaha bu sohaga umuman daxlim yo'q umuman hech qanaqa endi boshida manimcha institut paytlari instut da institut paytlari biza anaqa olganmiz sitkom serial olganmiz u ham nima uchun bilsang bilasan mana s sardor qiziqardi bu narsaga именно qilsin o'shani ko'rsin bir bola katta bo'lsin bundoq rivojlansin deb o'sha yerda biz chiqib berganmiz chuqurroq kiringmi endi nima uchun boshlagan to'g'risida yo qiziq qiziq o'zi u да yo man вообhe esuga qiziqishim yo'q edi to'g'risini aytsam bor u yo'q manda bor edi короче mana shuni uchun bo'lgan hammasi yo'q kiryapman g su studentskiy soyuzmi советmi nima o'ha karochе bor ular короче anaqa qilar ekan типа организация вечhеринкаalar har xil u социальный studentlarni социаьный hayotiga zor ta'sir qilar ekan nормальны uni keyin <laughs> bilgansiz uni <laughs> keyin bilganmiz н uni endi biza ichida bo'lganimizda bilardik shuncha <laughs> <cem> bir oldinda <laughs> de nimadir deyish qiyinu ну no ichiga o'sha kirib studentlarga qanaqadir sоциальный hayotiga qiziqroq narsalar qilishga qiziqardimda ichim <laughs> e o'qishga qaraganda и o'sha harakatni deb aabu white guys production boshlandi o'sha darajada корое популярный bo'lishi kerak edi u yoqda да kim qancha ko'p tanishi bo'lsa baribir tanishlar ovoz berardi qancha ko'p tanishi <coughs> bo'lsa o'sha yutib ketardi o'shaning uchun популярный bo'lish uchun mana shu qilingan и man ham o'sha yerda chiqqanman sardor uchun bilsa bilar mana manko' <coughs> отkeyin manhammasi kamerada qolyapti sporlah keyin shu o'sha bilan bu narsa hamma narsa to'xtadi institut tugagandan keyin keyin podkast temasi nima deb o'zi mangaim nimaga unaqa hayol kelgani baribir ham qanchadir am vaqt o'tgandan keyin milliarder bo'lib ketaman короче kimgadir ham интересный bo'ladi kоrочh mani podkastlarimni ko'ribdoi пkastqilamiz ha o'sha o'n yetti yoshda qiynalganlarimni boshqasini baribir bir kun aytib beraman deganman o'sha payt интереснiy bo'ladi deb sardor mazgisini qilvurdim bir olti oycha podkast qilaylik pодkast qilaylik pоdkast qilaylik deb keyin qanaqadir ham bo'lib mana shunaqa boshlab ketdi o'zi buni endi mani xayolimda qanaqa o'tdi короче juda bir творческий krizisda yuribman birga ishladik ham logistikada ishladim qo'lida вот xo'jayinim bo'lgan bo's keyin undan keyin bo'lgan emas hozir ham a to'g'risада и keyin уже дальше больше hech narsaga interes yo'q umuman tarki dunyo bo'lyapti ijoddan mm -hmm. boshqa hamma narsadan и просто yuribman aylanib e surxondaryoga borib qoldim bitta holat bo'lib qoldi ozgina u holat juda mani kuchliroq и qizuqroq depressiyaga olib kirdi и o'sha yerda у kuchli o'ylash boshladi nimadir qilish kerak дальше все и o'sha payt mana rajabboy bir yarim yildan oshiq shu gapni aytib yuribdi давай подкаст подкаст u paytda ham hasan o'rtog'imiz u ham podkast deb aytib yurardi keyin undan keyin surxondaryodaman o'sha gismoxani uyida yashayapman все и bir kun u ham bir bir aytib turardida bir kun bir серьезно aytdida давай sardor qilaylik podkastni to'xta dedim h bu ham серьезно gapiryapti u ham keyin ana bu ham gapiryapti и Een... как e, раз ustiga man telefon qilib qolganman ha ha ustiga bu telefon qilib qoldi telefon qildida h deb как раз videoda gaplashdik o'shanda tanishding shekilli ismo bilanaamда o'shanda o'shanda tanishib koроcче yo вот qara rajabboy podkast to'g'risida gaplashyapmiz bu ham xohlayapti че boshlab yuboramizmi bo'ldi давай давай keyin gaplashamiz bo'ldi keyin все formatingiz oson <laughs> yo'q edi hech qanaqa ko'pchilik endi baribir podkast boshlashdan oldin so'raydiku odam u yerdan bu yerdan gaplashib unga aytadi bunga aytadi hammada bitta savol qanaqa formatda в смысле deyapman qanaqa formatda bo'lishi kerak yana podkast to'g'risini aytsam podkast ko'rmaganmanda то есть ko'rib qanaqadir ularni o'ylab podkast bo'lishi kerak mana shunaqa bo'lishi kerak yo'q bilmayman bir ikki marta jo jo'roganni qanaqadir gaplarini ko'rganman yana bir ikkita podkasterlarni ko'rganman format qanaqa kelib qoldi o'zidan o'zi o'ylayapmiz просто kimdirlar so'rayapti qanaqa направление hech qanaqa направление просто suhbat nima gap nimaga nimaga просто nima gap shunaqa gap yo yo'g'i и все ketdi ichiga mm -hmm. e kirib ketish i e, o'shanng uchun bizada boshida ikkita mehmonimiz ha anaqalar podkasterlar bo'lgan и mm -hmm. e, ularga заход ham shunaqa edi biza mana podkast boshladik no. sizlarni maslahatinglar kerak tich raam mirshakar fazillayev и сразу sizlarni maslahatinglar kerak bizga tushuntirib beringlar deb как бы u vыpuуск ham такой пилотный выпуск edid qarasak tushunyapmiz что ну короче вот format qanaqa bo'lishi kerak и уже постоянно практика praктикa bo'laverib уж qanaqadir formulasi borda ham lekin formulasi formlasiyo'q formati ham yo'q просто просто чувство biza bir birimizni his qilib mehmon bilan gaplashib o'tirishimizni o'zi bitta format bo'lib qolgan lekin bir xil emasda misol qaysidir mehmon слишком katta давления bilan kirib keladi qaysidir mehmon просто jim o'tirib eshitib unga kayf qiladi eshitsa i kimdir средний shu u alohida savol o'zi mehmonlarni nimaga qarab tanlaysizlar tanish bilish nima masalada boshqachami boshqacha не boshqacha boshqacha tanish bilish yo'qmi yaxshi sxema если что tanish bilish bo'lib turibdi turibdiku osa rostdan shuncha mana mehmon chiqdi hammasi tanish bilishmasdi endi uchtasimi ikkitasi tanish emas qaysi biri hakim akani tanimasdik ha u ham lekin edkel u ham tanish orqali keldi u abbu akani tanishi u ham tah kim keyin kim kонсta по моему да да uch endi qanaqa biza зано bilardik bir birimizni lekin unaqa лично salomalik qilib qalay palay туда сюда birga родной пододной unaqa тема bo'lmagan и yana kimlar bor yana sitara styardessa кстати да u ham chetdan kelgan u ham kimlar bor yana buyog'iga kimlarni kutsak bo'ladi hozir o'ylab qolsak hamma mehmonlarni sanab chiqsak kerak buyog'ia kimlarni kutsak bo'ladi tanish bilishlarni doirasi juda yam kattami yoki уже qidirishni boshlaysizar не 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 o'zi tanish bilishlarni doirasi katta o'zi qaterdan tanish bilish bo'lgan endi to'g'risini aytganda tanish bilish sistema ну unda anaqa tanish bilish emas типа og'ayni millionta odam ayniqsa mm -hmm. senga yetadimi yo'qmi bilmayman manga juda ko'pchilik keladida o'rtoq chiqin bitta bratan bor yaqinda yetibdi cheres aytib yuborganda sarib ket besh yuz dollar beraman chiqing debdid keyin to'g'ri tushuntirilgan что aке корочеein uni stavkasi o'n ming deb aytilgan ha endida endi hozir bunaqa degim kelmayaptiyu yo'q unga no, ну как бы ozgina prikol ustida iyo byoq tushuntirildi mm -hmm. что aka siz hali haypni sal qilib oling ozgina yo mm buyoq -hmm. deb endi hozir huzur bilan bo'ladi nam, masalan tanishlar qanaqa misol podkast mana nima gapni eng boshidan emas sal keyinrog'ini ko'rsak daryoyoda ko'pchilik tanimaydigan mehmonlarda то ест bittasi mana muzaffar aka vinston cherchil keldi u mm -hmm. o'sha ддоmda katta bo'lib keyin qaysidir ijodiy jinnida ozgina bosh dunyoda yuradi vaxa montajor unaqa montajer ko'rmaganmiz то есть u ham filosof ozgina unaqa personajlar kamda именно по ular chiqmagan boshqa podkastlarda yo'q muzaffar aka chiqqan u anavda chiqqan kun qaysidir intervyusida yeah, oldin mm -hmm. chiqqan keyin yana kim bor edi shams uz video videoni anaqasi uni mm -hmm. ham ko'pchilik ko'pchilik tanimagan lekin iнтересный bo'lgan odamlarni chaqirishni boshladik mm -hmm. keyin qarasak reyting sekin <laughs> paslyapti ketyapti bu e, yerda motivatsiya o'lyapti to'xta dedikda de keyin yana qanaqadir um, chaqirib ko'rdik boshqalarni ham уже tushunyapmiz что чередовать qilish kerak qanaqadir o'zini auditoriyasi bor uni fikri qiziq bo'lgan odamni tortib bu buyog'ida yana bitta o'zini auditoriyasi bo'lmagan lekin fikrlari qanaqadir интересныйroq bo'lgan bir необычный bo'lgan personaj man ko'p personaj deb aytaman an серый massa borku oddiy odamlarga o'xshamaydida boshqacha fikrlaydigan odamlarni chaqirib fikrni eshitish qiziqroq chunki hammaga o'xshab fikrlaydigan odamlar zerikarlida hozir mana motivatsiya degan joyizga mingta bo'lganida qanaqadir xursand bo'lganmisizlar kanalinglar подписчикm aynan nima gapniki mingta bo'lganini eslaymizmi man че то unaqa eslamayman не ну to'g'risi o'n mingta bo'lganda ozgina xursandchilik bo'ldi bu qachon edi uch to'rt oy oldin shekilli undan oldinmidi nima uch to'rt oy oldin yo uch to'rt oydan keyin boshlagansiz скорее всего нет o'n mingta qachon bo'ldi man yozganman telegramdan sкорее всего senga man jo'natib o'tirardik mana bunaqa qil qilib да qara shuncha подписчик bo'libdi deb endi mana bunaqada misol agar bu sohada yangi bo'lganimda misol лично o'zim mingta podpischik bo'lganda ko'proq xursand bo'lardim chunki bilmay turib shu sohani или qanaqadir nimandir o'rganib yangi bo'lib kirib kelyapman mingta pоdpисчик yig'dim youtubedan zo'r deb xursand bo'lgan bo'lardim ну youtubeda <laughs> adashmasam bunaqa vaynni olib turamiz именно youtube oladigan bo'lsak bir ikkita proyektlar <laughs> qilganimda ularda man bir <laughs> mingtagacha yetganmanda и uni oson yetganman тос agar yo'lni bilsa qanaqa ishlashni bilsa sh но как proдакsin deylik o'sha taraflama уже zo'r bo'lsa mingtagacha bemalol yig'sa bo'ladida shuning mm uchun ham bunaqa xursandchilik hozir yom... o'ttiz uch mingdan ko'proq да и ko'rib chiqsak kanal suhbat и musiqadan iborat bo'lyapti ya'ni frista aribir musiqa bu yog'iga ham kengayadimi bu нapravleniya yo'nalishlar yoki nima gap mana shu suhbat va musiqani orasidagi kanal bo'ladimi yo'q o'zi to'g'risi podkast mana bosh o'zi qanaqa bo'lib unaqa bo'lib ketdi tushuntirib beraman tushunarli bo'ladi keyinchalik nima no, bo'lishi mm -hmm. suhbat boshlayapmiz bo'ldi faqat suhbat qilyapmiz hayolda millionta зaход bor не только suhbat buni qilamiz buni qilamiz uni qilamiz buni qilamiz degan fikrlar kelyaptida i abbosi chaqiryapmiz endi biza fristayli juda yaxshi ko'ramiz o'zimiz n abbu aka abbos uchalamiz bez kamera bez ничего har kuni почти frestayl qilamiz и давай abbos chaqiraylik birinchidan tanish ikkinchidan artist uchinchidan bu ham bitta personaj o'zini u ham nima desam ekan hayotda определенный uni ham momentlari bo'lganda так to'shakka mixlangan paytlari bo'lgan undan keyin ham психологически нормальный chiqib keldi o'shanaqa situatsiyadan yarim yil без подвижный yotgan paytlari bo'lganda то есть uni ham bir qanaqadir fikrini eshitish qiziqroq deb chaqirdik endi yani uni fikrlari необычный juda <laughs> yam uni nima deydi de, uni <laughs> hayotda <khayottayem gülüyor> ham <t 'layam>, shunaqa <laughs> k qiyin ichiga kirish прям и shundan keyin po lubom freestayle qilamiz dedik o'zi mikrofonlar kelganda birinchi suhbatemas frestayl yozganmiz test qilib ko'rganda keyin freestayl bo'ldida voy прикольны bo'ldi давай yana kimnidir uh, mii shakil chaqiramiz <laughs> давай shokir kelyapti u bilan ham frestayl qilyapmiz давай birgalashib и qanaqadir muzika yo'nalishi ketyapti yaxshi проmotr olib kelyapti <laughs> зритель olib kelyapti ko'p ko'p anaqada podpischiklar rosta ham yaxshi bo'lyapti i ijod tiyme degan yana bitta yo'nalish qildik u ham bizani montajyorimiz bo'lardi ilyos degan bola o'zi muzikant nimagadir montajyor bo'lmoqchi bo'ldi вот и aytib beryapti biza aka mana ana o'tirib jemlar qilamiz har xil jem qilganda proстa bit bo'laveradi fristayl instrumenti friestayl to'xta dedim mana shu narsani давай bizda qilamiz dedim и furqat aka keldi gitarist bular ham o'tirib bitta qilyapmiz прикольной давай chiqarishni boshladik o'zidan o'zi yo'nalish mana keldida musiqa musiqa davom etaveradi balki freestayl ijodda ham ko'ramiz qanchalik ketadi lekin freestayl bo'laveradi chunki uni formati osonroq uni qilish realizatsiyasi uncha qiyin emas и xarajati yani ham yo'q u narsani shuning uchun ham uni davom ettirishga tayyor turibmiz в дальнейшем yana nima chiqishi hali noma'lum или ma'lum mu? birikita <chat> ideyalar <imim> bor endi prosta chiqqanda xudo xohlasa hozir o'zida ham sizlarda yengiliklar qo'shilgan да suhbatdan oldin o'zinglarni <Upper> faqat ko'rsatla pul ishlash kerak ediyu qayerdandir chunki qarasak jud pul ishlai zo'r shu temaga kiramiz demak sizlarda birinchi marta reklama paydo bo'ldi ijodni monetizatsiyasi ya'ni nima gap baribir pul keltirish kerak degan qanaqadir hayolinlarda bormi qachondir chunki mana shuncha har doim qaysidir <gazlar> bitta sonda reklama haqida ham gap ketdi ya'ni mana shu to'g'risida gaplashaylik o'zi <gazlar> mana bunaqa monetizatsiya pо любому kirishi kerak endi bu развлекательный контентt emasda qanaqa развлекательный demoqchiman misol agar vaynlar qilganimizda mana shu bir yil davomida bir yildan oshdida у же proyektga shunaqa agar vayn qilganimizda hozir один из топовых ane bo'lish ehtimoli bor <laughs> borda endi man hozir katta ketib gapirish emas просто endi опять jе o'sha bir yilda bir yilda katta qattiq ishlasa o'zini stida qattiq ishla вообще zo'r ishlasa yaxshi bo'lishi mmn bemalolq soqqani ichida ko'milib hozir bilmayman bitta balki shu moshinali bo'lib olib там туда суда qi bo'lardida bu oson yo'li to'g'risi juda ko'p hozir instagramga qayga kirmay qalashib yotibdida vaynerlar endi bu yo'lni o'tgan asrlarda o'tib ketdimda уе уже скучноэто suhbat bu yangi narsa odamlar hali ham bilmaydi nimaligini mana mm. shu yerda fikringizni saqlab turingda baribir kontent bo'yicha gaplashamiz да o'zizga shunaqa tuyulmaydimi go uz ana shu manstremdan oldin bo'lgani uchun qanaqadir bitta bo'lgan lekin keyingi oqim deylik keyingi oqim bu как раз та ijodni monetizatsiyasi ko'payib ketgan vaynerlar o'sha olaylik ko'p pul qilayotgan davr keyin keldi yo bularda lek soqqa bo'lgan go gooda прям reklamasi bo'lgan bizar yaxshi ishlaganmiz endi mana bunaqada bizada gouzda bitta yaxshi направления bo'lgan yarim yil reklama olmaymiz deganmiz olmaganmiz kim kelsa yo'q yo'q unaqa bo'lmaganda u nars keyi nima gaham qilib ko'rmoqchi bo'ldim ye o'shani aytib bermoqchi edim yemadi aytib bering chunki hamma mana shunaqa davrdan o'tadi ho gouzni tugatib olsam gozda unaqa bo'lyapti что bizga reklama kelyaptia yaxshi misol bitta vaynimizni ming ikki mingga reklama chiqarardik o'sha paytlarda o'sha man ishlab yurgan paytda yo ikki ming keyinchalik o'zgardi man ketgandan keyin а tак man oxirgi videolarimda o'sha reklamniy videolarda ming min dollargacha kооhе biza pul olardik <laughs> <Da, gülüyor> integratsiyalik да и lekin biza har doim reklama qilganda auditoriyani o'ylardikda auditoriyaga medasiga urmaydigan bo'lsin auditoriya <laughs> mazza qilsin u <o> reklamadan qanaqadir <laughs> biz ko'proq sh auditoriyani anaqasini fikrini aniqlardik misol hozir bitta rils qo'yadi ham telefon mana turibdi bilasizlarmi sizga bitta voqea aytib beraman deydida qanaqadir bir o'ttizmi bir yigirma sekundlik voqeasini aytib beradi kulgili qanaqadir yumorist misol uchun tagida bir oltitami yettita brend logotip o'zgarib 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 boraveradida это уас то естьэто нет конечно biznes tarafdan yaxshi eplagan o'sha gap bor bizani mana shu ko'chavachcha nimalarimizda maqoli bor shunaqa н bu yerda ozginachi mana bunaqa qilish kerak emasda ради денег bo'lib qolyaptida o'sha narsa sal qanaqadir bizada biza vayn uchun ishlaganmiz pul uchun emas pul bizani keyin o'zi kelgan kelavergan biza короче pul так ikkinchi darajali narsa edi biza kontent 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 faqat kontentga mehr berish bo'lganda чтобы odamlar bizani o'sayotganimizni kontentimizni ko'rsin pul pul emasda hozir pul uchun kontent qilinyapti o'tgan yili ровно bir yil oldin даже sal ko'proq assotsiatsiya chiqdi qanaqadir bitta komanda deymizmi boshqami bir to'da odamlari vaynerlar hammasi vaynerlar birga ishlashadi birga dдviжения qilishadi bir oy vayn boshlayapti bir oy o'tmay уje reklama предложенияsi chiqyapti faqat ishlayapti man ular bilan endi gaplashyapmiz o чте то bu ijod bir serьезны emasu degan gap qilsam да конечно bu biznes только biznes dedi faqat soqqa uchun just jaz biznes да shunga endi <coughs> e, ularga shunaqa chellenjlar yoqsa kerak manga boshqacha chellenj yoqadi лично o'zimgada то есть suhbat okey agar любой produkt farqi yo'qda misol vaynni hozir ketmon uchyapti vayn qilish kerak degani emasda de, любой produktni mehr bilan qilsa soqa qilsa bo'ladi endi nima gapni aytib bersinlar rajab og'a yo просто boyagi gap anai olti oy go goda olti oy anaqa olishmagan reklama olishmagan kelgan reklama olishmagan keyin biza nima gap boshlayapmiz и boshlayotgan paytda o'zi unaqa soha qilamiz boshqa bu yoq bu yoq gap ham yo'q edi чисто misol uchun man hech qanaqa технический ish bilan shug'ullanmayman man operator emasman man kameralarni qo'ymayman misol uchun bitta ozgina mikrofonlarni yig'ishda yordam berishim mumkin bo'ldi boshqa hech narsa ish qilmayman ну в целом bu aytib qoldi типа olti oy reklama qolmaymiz dedi короче kelsa dedi olti oy anaqa qilmaymiz pul uchun ishlamaymiz dedi man aytdim ладно ничео man kayf qilish uchun kelaman все olti oy oyerda ham reklama yo'q bir yil o'tdi ham reklama yo'q пе gapni qaytarib olish kerak a bo'ldi boru o'zi мkimdr ko'rib turgan bo'lsa biza reklama qo' yo'q boya aytdiku sardor man ijod uchun anaqa qilaman dedi man soq uchun manga chiqaveringlar to'g'risi endi bizaga reklama nima uchun kerak oxirgi ko'p ko'p juda ko'p suhbatlarimizda aytamizda ey bizaga reklama kerak ana yerda ko'p gapiramiz mana sizlar talab qilasizlar rosa chiqmayapti urishib ham tashlashadida bizani yolki palki rahmat o'rniga shuni eshitib qolamizda odam to'xtanglar ey ey buni qilish yes bo bu oddiy emas то ест qayerdan agar прixod bo'lmayotgan bo'lsada podkastda misolлевыйправый million dollar olib keladigan движение bo'lsa ekanda yuraversak давай unga unaqa unga unaqa bunga давай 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 yo'qda bu narsa mana hozir ham ko'rib turibmiz komanda ishlayapti komandaga hammasiga umuman olganda pul kerak конечно uni u kerak да lekin qayerdandir topilyapti прям nima gap o'zidan deb anaqa qilish qiyinu ну o'shanda aytiladida mana donatlarga qo'yib qo'yganmiz подписчикlar uchun хотя бы shundan tashlanglar bir qaysidir konstanikidami konstani короче vыпускida прям dard aytildida ichindan dardni aytib tashla ey deyapmanda man bitta o'zim ham qiyin bo'lyapti хотя бы nimadir pоддержka bo'lishi keraku как так ijodkor deyapman pul uchun ishlash kerak ijodkor ijod uchun ishlasin o'shani зрительg qadriga yetib qadriga yetib o'shanga как bы pul to'lash kerak o'zi aytadi pul ko'rinishidagi minnatdorchilik da, да да ну типаshablan gaplashyapmiz u aytyapti anaqa biza bolalar bilan mana o'zim kanal ochdim deyapti и yangi ashulalarimni pulga sotaman deyapti shunaqa это нормально deyapti odamlar ufcni ko'rish uchun pul to'lab ko'radi deyapti nimaga izlarni kontentni tekinga ko'rish kerak deyapti man ham shu dedim o'sha выpusk uchun donat keldi zo'r zo'r keyin yana natija bor jimjitlik qayertadir donat degan so'zni aytib qolsak odamlar a donati bor ekan deb tashlab turishibdi nolimayman yaxshi ularga rahmat да да rahmat shu поддержка bo'lyapti просто odamlar bitta narsani to'g'ri tushunishi kerakki kontent qilish uchun katta оборудования katta mehnat ketadida ularni hammasini pul есть цена каждого всегода конечно и narxi bo'lgandan keyin uni yopish uchun danat qilinayotgan pulnir noshukurligka o'girilib qolmasinu ну ochuvchasiga aytamanda danatdan kelayotgan pulnir qoplamaydida shunaqa u qoplaydi qachonki qachonki ular ko'p bo'lsa нет конечно конечно держка bo'lsa bizada endi bizda bilasizu shunga qarab o'zi mehr ham oshib ketaveradi bundaq olib qarasa bizada ochsa kanalni bizada danatdan tashqari endi ko'pchilik maqtaydi hozir nolish ham bo'lib qolmasin baribir ikki tarafini aytishni yaxshi ko'raman ayniqsa negativ tarafini odamlar negativ ham yozib qo'yadida xuddi oshirib o'tkazib xuddi bir mana shunaqa kontent mana qalashib ketgandek bor vayneringa yoz o'sha negativni уже mingtan vayner hozir bor butun o'zbekiston bo'yicha to'g'risi ochuvchasiga etadigan bo'lsa man ularni xeyt qilish anusia aymayapman man shu yo'ldan o'tganman million marta gapirdinglir xeyt qilmayapsanlariiz not heyt my friend iizreal talk deydiyu shuncha o'zim chunki o'tganman man ham vayner bo'lganman как так man o'zim bo'lgan sohamni xeyt qilishim mumkin yomonlashim mumkin просто пrinsip degan narsa bo'lishi kerakda ozgina bizani vaynerlarda prinsip degan narsa kucib ketganda to'g'risi qo'pol bo'lsami bu joyi kohilik ting qo'yilgan bo'lsa tushunaveringlar yaxshi dildan chiqqan gaplar bo'lgan ha endi youtube bo'yicha mana katta videolarи plus sizlarda yaxshi ketayotgan narsalardan biri short <laughs> <laughs> shortslarni ham o'sha natijasi qanaqa keyati shorslarni natijasini o'zinglar o'lchab turasizlarmi ya'ni undan qanaqadir obunachi kelyaptimi yaxshi ketyaptimi конечно endi qanaqa o'lchanadi bu o'tirib технический kirmaysiz yo'q просто чувст qilinadi chunki bu qayerdan qilinadi youtubeda monetizatsiya ochilganda bizada mm -hmm. pul tushib turadi um, orada misol pauza qilardik bir oy bir oy pauza bo'lib qolardida qaysidir vipusklarn orasida там mm -hmm опять же boyagi eski gap depressiya там ozgina qilgim kelmayapti yoqmayapti ozgina qiyinda chunki поддержка bo'lmagana odam qilgisi kelmay qolar ekan to'g'risi shunaqa да вот и o'sha payt ham монетиizatsiya нормальный kelib turardi chunki shortslar qo'yilardi хотя hortsda unaqa katta pul kelmaydiyu kelmaydi ну o'sha qo'yilayotgan reilslardan odamlar kelarmidi boshqa qilarmidi shu keyin to'xtatdik re hor chiqarishni bir katta vaqtga и monetizatsiya короче yo'q pulda вроде выпуск qo'yishni boshlayapmiz ну no, baribir yo'qda pul voy deb o'shanda sal tushunishni boshladim так не зря relslar qilinyapti не зря man короткий вiдoосlar bu birinchidan pul olib kelmasa ham auditoriyani tortadi в любом случае instagramda o'tirganan youtubea o'tirmaydi lekin instagramda o'tiribdi nimadirlarbit fikr yoqib qolsa yoki spor bo'lib qolsa o'sha fikr bilan o'tib ko'radida o'tib ko'rgandan mm -hmm. keyin выпускki yoqsa agar qolganlarini ham bosib bosib o'sha podpiskаni bosyaptida unda man hozir so'rab o'tirmayman sizlarni qancha odam obuna bo'lmasdan ko'radi или там qaysi hududdan ko'proq odam ko'radi degan savolni umuman keragi yo'q bor bizani hozir o'zbekistondan ko'p odam ko'radi точно не o'zbekistonda ko'p ну o'zbekistonda qaysidir vaqt buxoro edi qaysidir vaqt samarqand короче buxoro samarqand и qoraqalpog'iston xorazm yo'qmi axorazmam bor xorazmm bor красавцы borku pоdдерж qilishadida дa toshkentda uncha ko'p deb bo'lmaydiyu bilmayman endi hozir mayli hozir qidirib o'tirmaymin uni ichiga kirib ketish kerak yaqinda ko'rayotganimiz chunki qanaqadir уже bilyapmiz bizani qaysidir analitikamizda bir oymi ikki oy oldingi analitikada buxoro chiqib keldida o'shanda buxoroga yaqinroq bo'lgan narsalarni davay qilib ko'ramiz chunki o'shayendan ko'proq auditoriya ko'rar ekan degan fikr almashinuvi bo'ldi на самом деле qilinmadi hech narsa suhbatda improvizatsiyada hamma narsa boshlanib ketadi shunga qolganlari o'sha samarqand qoraqalpog'iston xorazm ikkalanglar ham baribir youtubeda o'tirganda <stereotype> o'zbek uh kontentni -huh. kam ko'rsanglar kerak baribir so'rab qo'yavering youtubeda sizlar o'zi kimlarni ko'rasizlar o'zbekistondan dunyodan aytavering aytavering yo man o'zbek kontentdan скоrее всего subyektiv uni uh ham -huh. че ancha bo'ldi lekin oxirgi videolarni ko'rmayapman to'g'risii ko'rmadingmi yo'q кстати o'zing sohangi o'shani ko'rmadim kr o'sha водительlar qanaqa qiynalib manga yengillik yetishmaydi deb o'ylayman b yo'q san ko'rgin uni dardini yana chuqurroq bilib olasanda keyin sal keyingi safar akkuratni gaplashasan drayverlari bilan хотя ta drae ham endi yevreylardan battaro ularga ham salom ko'rayotgan bo'lsanglar yana yana так o'zbek kontentdan скорее всего mana shu endi naverno instagramda bu narsa chiqib keladigan bo'lsa vaylar boya aytgandek bu polнiй то есть хейтить qilgan hamma vaynerlarni man ko'raman молодцы красавцки так зарубежныйdan да bilmayman to'g'risi nima anaqa to'g'ri kelsa ko'raraman ну а так поdkastlarni misol uchun ko'rganman koi misol uchun ko'rganman и keyin juda yaxshi ko'radigan anaqa передачамiz chbdni ko'rganma juda yaxshi ko'rib o'sha laybel com ko'p narsalarni ko'rardim endi u ham ancha bo'ldi youtubedan ketib qoldiu ularo'ib да keyin то mana shu pередача yaxshi edi o'shani rahmat красавцы bolalar молодцы mana shu narsalar принципе а так unaqa o'zi televizor ko'rishga ko'p vaqt ham yo'q biroz sizdachi o'sha ko'p ko'raman hozir sanab chiqadigan bo'lsam a бесконечной qiziq qiziq man yeah, ajratmoqchi bo'lganim mana chet el mana o'zimizani давайте o'zbeklarni aytib chiqadigan subъектив по любому bir bir nozim safariy bilan tichraam chaq chaq подкast kulguli tual yo'q kulgili tualni o'ziz ham ko'p ko'rmayman a qani ham ko'rmaganmizsan yo'q uni ko'rdim aboka chiqqanini ozgina ko'rdim ko'p emas ну format чу ут manga kuldirmaydigan yo' q zo'r man bolalarni yomon eb anaqa qilish нет вообще красавчики молодцы ular именно kinlektual juda yaxshi format потому что по пор тоже нормально olib ketyapti ну endi man интерес har xil hammada o'zbekchada yana все наверное bir bir ko'zim tushib qolmasa analiz uchun kimnidir ko'rmasam а так ko'rmayman kam juda ham ruscha ru inglizcha siz texnologiya bo'yicha o sha bir bir ko'rib turishim mumkin и то очень редко chunki amerikada mark markuebm да да qoravoy o'shani mazza qilib ko'raman yana kimlar bor edi juda yam ko'p har xil ular o'zimni soham video sohasida umuman не только bloging o'sha sohada ham yaqin bo'lgan juda ko'p blogerlar keyin ruscha ruscha yana bir ikkita blogerlar bor хочу домой degan bloger bor belarus bola u chet ellarga borib anavi biz bitib ketgan narsalarni ko'rsatmaydida mana mana bu mana bunaqa emasda qanaqadir oddiy odamlarni qiyin hayotda qanaqa yashashini ko'rsatib beradida то есть b afg'onistonga eronga borib unga borib bunga har xil hayotlarni mazza qilib ko'raman o'sha travel bloklarni ko'p ko'raman keyin lekin eng anavi kayf berib maza qilib ani ish ishlagisi kelmaydigan payt bo'ladiku odam hish baloq qilgisi kelayotgan paytda bitta bloger bor o'sha ishlatib uborib motivatsiya berdi ksi nesten u mana bunaqada вообще boru uni hesh balo qilmaydida qo'pol qilib aytganda a berilib yo yo'q juda zo'r tayyorgarlik qiladiyu no, ну berilib o'tirmaydida там qimmat nimadirlar yo'qda prosta o'zini gapi fikri uni yashash tarzi uni hayotiy normalari прям вaобще kayb beribyuboradia вот uni mazza qilib ko'raman shu bitta videosini qo'yaman studiyasiga kelib bir balolarni gapirib beradi o'chiramanda o'tirib ishlashni boshlayman то motivatsiya juda oshirib yuboradi yugurishga ham qiziqishimga bitta katta plyus o'sha boladanda yeah, u hozir sardor salyamov yuguryaptilar Yo, yo'q hozir emas <laughs> oh, har kuni yugurish maqsadida <laughs> uyg'onyapman <laughs> e, lekin yugurishga video ko'rib ko'riboh kerak yo'q bu har kuni yana eng qizig'i instagramda keysesn an qo'yib turadida yugurganlarini eng kami sakkiz mayl sakkiz mayl bir o'n kilometrdan oshsa kerak eng bir eng kattasi man endi har kuni ko'ryapman orasida yigirma nechidir mayl bo'ldida тоест u har kuni yuguradi shunaqa расстояние man uch kilometr yugurardim har kuni yomon emas yomon emas mundoy olib qarsa unda ham ko'pchilik begullar молодец ты есть каждый день три киlометра это классно deyardi lekin k ko'ryapmiz sakkiz mayl eng kamida bu anavi a deb o'tib ketadigan qiynalmaydi hamda de. тоест bularni ko'rib черт deyman boshlash kerak noyabrda chunki samarqandda marafon shuning uchun ham reklama emas sog'loq <saulach>, sog'lom tana' sog'lom aqtad... turmush tarzi да да boringlar lekin qatnashib turaman shunaqa birovlar ikkalanglarga ham shu savol nima gapdan nima kutsak bo'ladi yoki passiv uh, agar raqamlar bo'yicha gaplashadigan bo'lsak qanaqadir uh, rejalar bormi mana ikki ming yigirma uch tugayapti ellik ming bo'lamiz yuz ming bo'lamiz bu bo, o'sha yaxshi maqsad ya'ni bu faqat raqam uchun emas rostdan ham mana shunaqa <im> auditoriya qilamiz yangi formatlar olib kiramiz yangi kontentlar qilamiz degan nima rejalar bor nimalar kutsak bo'ladi ayting ayting raab yo'q endi kutsak hammasi endi podpiсчикlardan misol uchun hamma ko'rganlar yoqqanlar o'shanga agar подписка ursa layke bossa и mana shuni rtraит qilishga yordam bersa bu естественно ko'payib ketaveradi ну надеюсь ellik mingdan urib qo'ysa kerak yilni oxirigacha н как минимум shunga harakat maksimum yuz mingda shu yilni o'zida да uni realnida yuz ming qilish просто nimasi реальный но опасный nimasi xavfli hayp qilish uh. kerakda bir ikkita uchta yaxshi выпуskda juda kuchli hayp qilib ybora yuz minggacha ko'tarish bemalol mumkin mm. kuchli hayp bu sizni tanlovingiz faqat qilishmi o'sha haypni qilmaslikmi yo'q tanlovda emas наверное ko'proq духda дух mm. bo'lsa bosibborsa bo'ladi endi hayp deganda hamchi mana bunaqada mani tushunishimcha an o'tirib olib o'zbeklarga o'xshab kovlash emasda end intervyularda bo'ladiyu kovlab kovlab qayergadir yetib oladi bitta intervyuda boryu bitta ayolni там полный qilib tashlash og haypda bu nам не нужен man tushundim sizni unaqa hayp kerak emas kuchliroq haypa undan ham bu kontent ayol kishini qaysidir joylarini выделят qilib hayp qilish это lегкий контент o'zbeklarga o'zbeklar seks to'g'risida umuman gaplashmagan xalq зрительga siz ayol kishini o'sha qaysidir organi yo qaysidir narsasi to'g'risida gapiryapsiz это конечно hайp ну это оно того стоит нет qanaqadir kuchliroq chuqurroq bo'lgan fikrni bersak misol voy deb ko'zini sal ochib yuborsak yoki bir nimadir tema bo'lib qolsa ana o'sha hayp bo'lib ketishi mumkin ну uni unaqa haypga kim заинтересован тоже это вопрос juda abstraktni buningcha o'zi shunaqa youtubeda yeydi mana shu uchadi degan narsangiz uchmay qoladi не только youtubeda по моему butun bloggingda youtube o'zbekiston loyihasida youtube haqida ko'proq nim qilamiz o'ylaymiz lekin bitta narsa qiziq bo'ldi hozir endi biza juda erkin formatda bo'lganimizga ko'p youtubeerlar bilamana yigirmanchisi sizlar yigirmanchi mehmonsizlar aynan first kontentda birinchi kontent ko'pchilikni monetizatsiyasi instagramdan aynan o'zbekistonda monetizatsiya ochiqligi uchun ham va hozircha hozircha harakat qilyapmiz hozircha o'sha uzcard humoda danat qiladigan bir taynli platforma yo'q dna bo'lgan lekin u ishdan chiqib ketgan hozir ishlamaydi mana shunaqa imkoniyatlar bo'lmagani uchun ham ko'pchilik o'zini kontentini дублировать qilib bo'lsa ham instagramda nima qiladi monetizatsiya qiladi lekin harakatdamiz bo'lib qolsa bu manimcha hammaga yaxshi imkoniyat bo'ladi va muxlislarga ham bizaga qiziq mana oxirgi paytlar first kontenta qo'yilgan videolardan biza bilyapmizki kimni auditoriyasi haqiqatda sadoqatli endi ko'proq tushunarli bo'lish uchun loyalнi va rostdan ham ayrim bir yosh blogerlarni auditoriyasi juda ham faol ayrim bir o'n yillab ijod qilayotgan odamlarni auditoriyasi juda bosiq va o'zini blogeri uchun qanaqadir qo'llab quvvatlashga erinadi hattoki bu i qayerdan unaqa deb aytyapsiz nimalardan tomoshalardan izohlardan ular hammasi o'zida komyunitida qo'yadi o'zini turli xil ijtimoiy tarmoqlarda bo'lishadi shuni o'zida sezilyapti bunda психологический моментda chunki kimdirlarga qiziq o'zini auditoriyasi bilan рям yaqin bo'lishda bizaga ham qiziq emas deyolmayman endi u uchun постоянно aktiv bo'lish kerak u joyda misol kimdir mana instagramda nechta influencerlar bo'lsa misol o'sha aytaylik youtubed o'zini ijodini qilyapti boshqa qilyaptida instagramga fors qilayotganda обязательно yozadi nechtadir like bo'lsa yoki nechtadir komment bo'lsa man o'sha narsani chiqaraman degan narsanida и auditoriya yozaveradi o'sha narsaga давай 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 и shuni oylar davomida yillar davomida qilib kelaversa odatgaуже odatga aylanib qoladi misol massani olib ko'radigan bo'lsangiz misol почти любой publikatsiyasida juda ko'p koмentariya vaqtida chunki fors qilib olib boravergan haligacha ham olib boradi shu narsani davay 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 unaqa unaqa poдpischiklar bosinglar keyin chiqaraman u qilaman bu qilaman chunki bitta narsani ham sezdim telegramda bizani kanal bor mm -hmm. e, o'zimizni a har xil kontent qo'yamiz o'zimiz o'zimiz hayotimizda bo'layotgan круглыйvideo videolar и qarayapman т kontent risla типа qo'yilyapti kichkina kichkina qisqa qisqa anaqalar reaksiya nolda yo'q reaksiya хотя juda ko'p emasu bir ming sakkiz yuzta bor to'xtadimda keyin anaqa yubordim круглый narsa bolalar dedim reaksiyani qo'yib tashlanglar tushayotgan har bitta videoga call to action bor ha bir ko'raylik reaksiya bo'lyaptimi nima bo'lyapti bir reaksiya qilinglar поддержкаni to'xtatmanglar yo' bu yoq degandim tirs ketdi то ест вот mana shunaqasiga ishlaydida shuning uchun ham ularda juda активный ну bizarni подписчикlar ham youtubeda juda ham активный то есть heyt kam youtubeda kam hayt haqiqatdan mazza qilib ko'rishadi podkastlarda ham bir ikkita boshqa podkastlarga borganida ham bitta gapni aytdim e, bizani podpischiklar reklama olganimizga xursand bo'ldi birinchi <laughs> <jirin>, shunaqa <laughs> <jirin, gülüyor> <jirin. gülüyor> shunaqa endi product placement playemen nimalarni ular sezmagan undan oldin balki sezgandir uncha katta ahamiyat bermagankeyin dardlr aytilavergandan keyin aytilavergandan keyin pul kelmay boshqa nimadir degandan keyin bitta reklama olgundik прям вsе so, уже har vipuskda почти hozir определенный kolicheсtva podpiсcчикlar bor voy reklama olibsizlar молодцы там туда сд sizar uchun qayg'uradigan да а а полный поддержкаa reklama olsak xursand bo'ladi chunki красавцы молодцы да keti anaqada demak nima kutishni aniq javobi yo'q hammasi qo'llab quvvatlashdan agar obunachilar qo'llab quvvatlasa har doim yozib tursa sizlarga u takliflar bersa shunga qarab kanal rivojlanadiкечно qancha ko'p распространять qilsa qancha ko'p o'sha kommentariy fikrni yozsa layk подписка undan tashqari donat mana danatlar kim qo'lidan kelganchada misol mayli qilmasa endi mayli o'ziga oa biza pulli kanal agar biz youtube premiumga qo'yadigan bo'lsak premium nima edi o'zini yana boru отдельны soqqali anaqasi unda okey уже ularda выбор yo'q ularda выбор bor baribir tekinga ko'rishga okey ну как поддержка mana shu narsalarni qilsa я думаю что дальнейшем zo'r o'ssa bo'ladi ну и не только от них зависит deydiku bizlardan ham ko'p narsa bog'liq chunki biza katta pauza qilib yubordik yozda hozir mana ko'ryapsizlar bolalar ishlayapti tinmay chiqarilyapti mana уже uchtami uch haftadan beri vaqtida podkast chiqyapti ну как vaqt komandaga gap yo'q да bolalar красавчики eshityapsizlarmi mana sizlarga gap yo'q dlug'be вы че ребят пожалуйста давайте закончим быстрее спасибо быстрепасои o'sha agar ko'ramiz agar biz yangi yilgacha man har hafta to'xtamasdan как минимум bitta kontent beradigan bo'lsak katta o'zgarish bo'lishi kutilmoqdada bo'ladi ham buyog'iga ikkalanglar ham rajab og'a ham siz ham mehr berasizlar nima gapki u o'zi mehr berilganyanayandigan odam yo'q edid hozir bor edi charchab qolgandi mialar bor achib ketuvdi man edim o'sha may на самом да mehr конечно kecha mana kecha yozdingmi qachon yozdiniz o'tgan kuni anaqa yozdik mana axborot davri texnologiyami o'sha o'sha podkastlar nima gap yigirma to'rt Да, o'rt хороh идея да да дад запомнити pi ham vaqtliroq olib qo'yib tayyorlab qo'yyapmiz misol ikkita выпуск chiqishi kerak mana ertaga ertayu indin chiqadi yana bitta yangi vыпускimiz keyin undan keyingi hafta yana bitta chiqadi keyingi haftani oirioailarida yana запись qilamiz тоестзапись chiqaveradi chiqaveradi muzika xudo xohlasa davom etishni boshlaydi undan tashqari hozir ba'zi bir holatlar bor o'zimni lichni bo'layotgan boshqa youtube proyektlar bo'yicha umuman nima gapga aloqasi bo'lmagan там soqqali уже proyektlar и o'shalarni agar hozir дальше olib ketadigan bo'lsak пока что стабильны ishlab turamiz agar ularni anaqa qilmaydigan bo'lsa возможно nima gap yanada ham kengayishi mumkin boshqa направления bu fokusga bog'liq ozi fokus возможность mana endi endi bizada как bu hamma narsa yana ham ketyapti agar komanda расширяться qilaversa montajerlar ko'payib operator возможно ikkinchi rejissyorlar там уже ko'p направления hozir forst contentda unda e'lon beraylik baribir ketyapti volontyorlar mediada qanaqadir o'sha bilimga ega bo'lgan mana shu nima gapga yordam beraman degan talantlar bo'lsa sizlarga qayeqqa yozsin nima qilsin pochta pochta bor telegramda sustmizyu pochtaga yozishsin pochtada pryam акtiвно o'tiramiz pochtada aktivnо javob berdi sizlarga nimadir yangilik pochtani chiqarib o... qayergadir chiqarib aha gmailga yozasizlar e, i o'qishadi chunki odamlar o'rganib qolgan pochtaga yozilsa o'qir biza pochta ishlatardikd biz sны hozir yana bitta reklama de, de. ketyapti desamda yo <laughs> reklama <laughs> emas <laughs> umuman birovlar kattakon rahmat chunki biza first kontentni birinchi marta aynan ijodkorlarni o'zini joyiga kelib mana bunaqa tinchini buzib yozyapmiz farrux mirshohid nurbek hammamiz chetdamiz va bu sizlarga sizlarni o'sha imkoniyat yaratganinglarga youtube o'zbekiston iloji boricha mana shu kontent kontentmekerlarga youa imkoniyatli qilish bo'yicha ishlaymiz va'da yo'q sizlarga o'xshab an yog'i o'sha поддержкаga qarab sizlar bo'lsa kanalimizni qo'llab quvvatlab obuna bo'lib fikr yozinglar kimlarni <laughs> ko'rishni xohlagan bo'lardinglar nima gapda nima gapni qaysi soni eng sizlarga yoqadigani hammasini yozib qoldiringlar manimcha vaqtlari bo'lishganda o'qishadi va qo'shimchasiga kimdir mana shu zo'r jamoaga qo'shilmoqchi bo'lsa gmail qoldiramiz yozinglar va balki sizlar mana shu uh, katta loyihani bir qismi bo'larsizlar yordam berarsizlar rivojlanishiga ortiqcha qo'llar ortiqcha miya hech qachon bo'lmaydi jamoa uchun rahmat endi yog'qajraa <sharpy> uh, <in, sharpy> endi nima qilamiz nima deydi kelishab olamiz qanchadir ikki ming yigirma to'rt kelgandami yana bitta yozamiz unda unda balki aynan o'zinglarni formatinglarda o'sha dumaloq stoldau aynan nima nima gapi formatida yo' yo' y unaqa narsa yo'q unaqa narsa yo'q men o'zim yana kelib yana uh, suhbat qilib eshik yeah, ochiq har doim bemalol sizlar mana uh, bitta mehmonni ikki marta chaqirdinglarku mm -hmm. biza ham uh, mana sizlardan o'rganib uh, youtube o'zbekistonga ikkinchi marta ham mana chaqirsak o'shanda bo'lsa hayp bo'lmasa kerak emas просто u mehmon haypajorda ozgina <Gã> yaxshi hayp qilganigi uchun qarasak ikkinchi martasi ham qani hayp qiladimi degandik обсуждение bo'lib yotibdi mayli endi mazza qilishyapti kommentlarni <wonder> o'qiysizlar asosisi <coughs> конечно rajabboy og'a sardor birovga qarab qoldilar demak kim o'qishi tushunarli endi hojatxonaga kirganda zerikib ketadida chem instagramda o'tirib просо rilslani kataть qilgandan ko'ra kommentariy o'qib fikr chiqi kommentlar za osha yozilgan shuning uchun ham да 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 o'qiymiz конечно o'qib o'shardan fikr qilib xeytlardan mazza qiladi o'shaning uchun bosinglar xeytlarni ko'rsam kerak lekin qiyin xeytmi boshqami asosiysi e'tiborni ayamanglar chunki biz sizlarni cheklaolmaymiz sizlar o'zinglar yaxshi odam bo'lsanglar yaxshi gaplarni yozinglar motivatsiya beringlar аконечно va eng asosiysi kim kontent mm -hmm. yaratsa bilinglar bu oson awesome emas shuning uchun ham pоdдержка qilinglar qo'llab quvvatlanglar bizar uh, first kontentda yana boshqa aynan sizlar youtubigada chiqib kelayotgan sizlar ko'rayotgan youtuberlarni sizlarga olib chiqishda davom etamiz hozir esinglardan chiqmasdan yana aytaman obuna bo'lamiz layk like bosamiz qo'ng'iroqchani bosib qo'yamiz shunda hamma yangi videolar ekraningizda chiqib keladi notifikation chiqib keladi shortslarni ko'ringlar qisqasi bizlar bilan bo'linglar sizlarga b yana bir marta rahmat, rahmat. keyingi nima gaplarni nima gapni ko'ramiz